bismillahi rohmanir rohiym boshlang'ich arab tili saboqlari kitobining 6 darsiga kelgan ekanmiz s harfidan boshlaymiz alifbodagi nomi sin bo'ladi ana endi oson bo'lishi uchun s deb qo'ydim bu oddiy si o'zimizni sga o'xshaydi xuddi salim saitga o'xshash bu mana s si su boshda keladigan shakli o'rtada keladigan shakli va oxirda keladigan shakli. agar tepasida uchta nuqta bo'lsa u qanday harf bo'lar edi

lotincha j harfi o'zimizni arabcha l harfiga o'xshaydi sil safar safar far bitta nuqta tepada ya'ni dumalog'i bor tepada bitta nuqta bu f harfi ikkitaga aylandi q faqat tepasidan akesi o qilib o'qiymiz saqor saqor sabaqo sabaqo qni tebratamiz sabaqo salaf salaf samak samak samakemas samak qilib o'qiymiz fa ros fa ros keyingisi maslak maslak mas kan mana lotincha o'zimizni s harfi o'xshaydi bu arabcha k harfi mas kan muslim مسلم لم كنز مسرف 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 سم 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 أسلم أسلم ما أس لا ما يوس ليم يسلم يوس أس

ana endi bu ham s harfi faqat bu chuchukcha s. tilni uchi ikkita tishni oldidan chiqib turadi s bo'ladi tepada bitta nuqta bu s bo'ladi pastda bitta nuqta b tepada ikkita nuqta t pastda ikkita nuqta y bo'ladi tepada bitta nuqta n s harfi s si su boshda o'rtada oxirda keladigan shakllar asosiysi hammasi s harf alifboningi nomi s deyiladi Bas, bas

ak sa ro bo'lishi kerak ak saro bo'lib qolibdi keyingisi yuk si ru yuk si ru yuk si ru as ba ta as as ba ta is us bi tu is tak ikki xil sa keldi shunda tillarimizni tug'ilib olamiz ya'ni sda tilla uchi pastiga tishda tishga tegib turadi pastrog'ida ya'ni tish çi bilan tishi pastaga ctushi pastrog'iga olib tushamiz istak taro busda tilla uchini ikkita tish orasiga chiqaramiz istak saro yastak siru bu yerda ham sukun qolib ketibdi yastak siru ho'p istas qola istas qola mana buni shunday ajratay

b ni tebratamiz sal su sal su hop ana endi bu ham s harfi endi bu alfbodig nomi sot biza s deb qo'ydik osonroq tushunish bo'lishi uchun alifbodig nomi sot bu farqi faqat bu si harfini tepasidan a kelsi oga aylanib ketib qoladi shunda so si su faqat bu yo'g'on sot ya'ni o'sha tilni uchi pastaga tishga tegib turadi tishi eng pastida keyin tilni oxirgi tomoni borku go'shti tomon u tepaga ko'tariladi shunda so si suv o'zi farqini ko'ryapsizlarmi sa si suv boshqa yuqoridagi o'tganimiz so si suv su. bu yo'g'on sot harfi ho'p ha, o'qiyman sum sif sif fni ozgina sirpantiramiz sif fas fas bo'lib qolibdi fos bo'lishi kerak sot harfi bo'lishi kerak shu yerda fas sorof

is tab soro yas tab siru yas tab siru safar safaru sa qilib o'qiymiz so qilib o'qiymiz buni sayfu fu soi yeni bildiramiz faqat soi intasaba yoki intasaba bu yerda hozir endi o'rganyapmiz shuning uchun intasaba deb o'qib turaylik in inta soba intasaba inta soba intasoba bugungi darsimiz shundan iborat edi